Moskva viloyatining Litkarino shahrida 11 yoshli qizning nomusiga tegishda gumon qilinayotgan erkak hibsga olindi, deb xabar berdi Sputnik. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, u 2018-yilning iyun oyidan 2019-yilning yanvar oyiga qadar bir necha marta yosh qizchaning nomusiga tekkan. Qayd etilishicha, qizcha uning qizining dugonasi bo'lgan. Qizni ko'rikdan o'tkazgan shifokorlar uning 21-22 haftalik homilasi borligini aniqlagan. Xabarda aytilishicha, gumon qilinuvchi shaxs sifatida 47 yoshli O'zbekiston fuqarosi hibsga olingan. Hozirda ushbu hodisa yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.